Shodliklarim sig'may ketar tanamga. Bolam deya kirib kelsa xonamga. Farishtaga o'xshar deyman, aslida farishtalar o'xshar meni onamga. Ming donodan o'tib tushar zehni bor. Dunyolarga yetib ortar mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor. Farishtalar o'xshar meni onamga. Kerak emas, kerak emas tilloyu zar onamga. Kerak emas qanotu par onamga. Shu sababdan farishtasiz deyolmayman. Farishtalar o'xshar meni onamga. Merhaba. Alo, Kim ekan? Bilmayman. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Oliyaxon ona, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz Ha, yaxshimi? Yaxshimisiz? Singlim, tuzukmisiz? Rahmat, Allohga shukur, har doim yaxshi bo'ling. Mehribonim, bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, a? Aha, avvalambor bugungi shukrona kunlar, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat, qizimxon, rahmat. Tan joningiz sog' bo'lsin. Rahmat, o'zimni tanishtirib o'tsam, biz sizga go'zal bir lahza xursandchilik taqdim etmoqlik niyatida qo'ng'iroq qilyapmiz. Men Sirli Dilsuvarim loyihasidan radio boshlovchi Imonaxon bo'laman. Voy, rahmat, qizimxon, rahmat. Tan joningiz sog' bo'lsin. Tashakkur, rahmat kattakon. Albatta, bugun bizning loyihamizga, onajon, siz uchun mehribon yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz tomonlaridan yo'llangan tilaklar, dilsuvarlar bor ekan. Nima deb o'ylaysiz, onajon, qay bir mehriboningiz siz uchun o'z maktublarini yozib qoldirib, yetkazib qo'ying deya iltimos qilgan bo'lishlari mumkin? Kimdan ko'proq kutyapsiz? Ha, bolajonlarimni qaysilari ekan endi? Bir taxmin qilib ko'ringchi. Ha, Zuhriddinmi? Yana taxminlaringiz bormi? Albatta, ular ham, lekin eng asosiy o'rinda yana kimdan ko'proq kutyapsiz? Mirzaakbar bo'lsa kerak. Mirzaakbar. Albatta, mehribonim, albatta, juda ham to'g'ri topdingiz. Albatta, barcha yaqinlar, mehribon oila a'zolaringiz, umr yo'ldoshingiz Husniddin aka, farzandlaringiz Zuhriddin aka, Jaloliddin aka, Jamoliddin aka, Munisxon opa, kelinlaringiz Ibodat opa, Karomat opa, Mahmuza opa va Guljahon opa nomlaridan eng asosiy o'rinda bo'lsa, sizni juda ham yaxshi ko'rgan mehribon o'g'lingiz Mirzakbar aka siz uchun o'z tilaklarini yozib qoldiribdilar. Rahmat, tan joni sog' bo'lsin. Sizlarni ham tan joningiz sog' bo'lsin. Shularni menga yetkazayotgan ishlaringizga rivoj tilayman. Sizlarni ham, qizlarim, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat, aytganingiz kelsin, mehribonim. Agar ijozat bersangiz, maylimi, birozgina qimmatli vaqtingizni olgan holatda ular siz uchun yozib qoldirgan tilaklarini o'qib eshittirsam, maylimi? Ha, mayli, qizimxon. Rahmat kattakon. Unda men ularning, o'g'lingiz siz uchun yozib qoldirgan tilaklarini o'qishni boshladim. Marhamat, diqqat qilasiz. Assalomu alaykum, aziz va qadrlikim. Dunyodagi eng yaqinim, har dam yo'llarimni qutquvchi, yerdagi farishtam, onajonim. Avvalambor bugungi Allohimga ne'mat, payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Mehribonim, onajonim, sizni hammadan ko'p yaxshi ko'raman. Dunyodagi baxtlilar ichra eng baxtlisi bo'lib yashang deyman. Kulib turgan yuzlaringiz aslo g'amni ko'rmasin. Kulib turgan ko'zlaringiz esa aslo namni ko'rmasin. Har doim dunyodagi baxtlilar ichra eng baxtlisi bo'ling. Mehribonim, jannat iforligim, gul yuzginam, onajonim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Ammo bu so'zlarni har kuni aytishim kerak bo'lsa-da, ba'zida iymanib, ba'zida esa ishlarim, tashvishlarim deya sizga ayta olmabman. Onajon, sizni dunyo qadar yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq, tanu joningiz sog' bo'lsin. Menday mehribon biz farzandlaringiz baxtlariga sog' salomat bo'ling. Hech qachon ko'zlaringiz darddan, g'amdan namlanmasin. Onajon, sizni dunyo qadar yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin deyman. Mana shu o'rinda tug'ilgan kuningizdan foydalangan holatda rahmatlarim aytmoqchiman. Aslida tug'ilgan kuningiz bir bahonadir. Chin yurakdan chiqqan yurak so'zlarim faqatgina siz uchun tilayman. Onajon, meni 9 oy 9 kun yuragingiz ostida asrab, avaylab, yana ne azoblar bilan bu dunyoga keltirdingiz. Bola bo'lgunimdan to katta bo'lgunimcha har bir kunimni nur bilan bezadingiz. Har bir yiqilishimda qo'llab turib, yana yurishga o'rgatgan siz bo'ldingiz. Onajon, balki sizga loyiq o'g'il bo'la olmadim, lekin siz dunyodagi eng yaxshi onasiz. Onajon, bila bilmasdan ba'zida dilingizga ozor bergan kunlarim, daqiqalarim bo'lgan bo'lsa, iltimos, meni kechiring. Sizdan uzr so'rayman. Onajonim, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Chiroyingiz gullar naslidan. Go'zallarning naqshsiz ona, qolishmaysiz bahor faslidan, siz hammadan yaxshisiz ona. Borligingiz baxtimdan darak, so'zingizdan sevinar yurak, ming yaxshilar menga ne kerak? Siz hammadan yaxshisiz ona. Mehringizdan oromda jonim, omad o'rab turar to'rt yonim, fayzlidir sizla har onim, siz hammadan yaxshisiz ona, deya mana shu yerda mehribon o'g'lingiz siz uchun dil izhorlari, yurak so'zlarini yakunlab qoladilar onajonim. Rahmat, ko'p yashasin, tan jonlari sog' bo'lsin, uyam bolalariga bosh bo'lsin. Sizlarga ham rahmat, shunchalik hamma anavilarni yetkazganinglarga qizim. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat, tashakkur mehribonim, rahmat sizga ham. Agarda onajon sizning ham mehribon farzandingizga yoki bo'lmasam yaqinlarga yo'llab qoladigan dil izhorlaringiz bo'lsa, marhamat, yo'llab qolishingiz mumkin. Rahmat, hamma bolalarimni ham tan joni sog' bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin. Ilohi. Yurtlarimiz tinch bo'lsin, osmonlarimiz musaffo bo'lsin, O'zbekistonimizga ko'z tegmasin, hammalari unib, o'sib, mana shu O'zbekistonimizga xizmat qilsin qizim. Rahmat sizlarga ham, tan joninglar sog' bo'lsin. Rahmat kattakon, shukrona kunlarni, tavallud ayyomlarini a'lo kayfiyatlarda o'tkazib oling. Salomat bo'ling onajon, o'zingizni ehtiyot qiling. Ha, kelinglar hamma uyda, qarindosh urug'lar, singillar kelgan, sizlar ham shu yerga kelinglar. Inshaalloh. Shukrona kunni hammamiz birgalashib o'tkazaylik. Inshaalloh, rahmat kattakon, salomat bo'ling. Ha, bo'pti, rahmat, yashang. So'zim onam rozimikan mandan, otam rozimikan mandan degan so'z bo'ldi xolos. Ortig'ini topolmadim. Shuni sizlarga aytib bermoqchiman. Dunyoni boyligini yig'ib, do'stim, go'rimga olib ketamanmi, do'stim? Uy qursamda tillolarda, yashasamda yallolarda, onam rozimikan mandan, otam rozimikan mandan, do'stim? Sizni rozi qildimmikan, onam? Dunyolardan to'ydimmikan, onam? Baxtimga siz bo'ling amon, jannatim siz eng mehribon, rozi qilib olay jonim, onam. Baxtimga siz bo'ling amon, jannatim siz eng mehribon, rozi qilib olay jonim, onam. Yurdim goh chet ellarda, do'stim, Onamni olib borolmadim do'stim. Uy qursamda tillolarda, yashasamda yallolarda, onam rozimikan mandan, otam rozimikan mandan do'stim. Sizni rozi qildimmikan ona, dunyolardan to'ydimmikan onam. Baxtimga siz bo'ling amon, jannatim siz eng mehribon, rozi qilib olay jonim onam. Baxtimga siz bo'ling amon, jannatim siz eng mehribon, rozi qilib olay jonim onam. Yaxshi kunlar keldi bugun onam, yiqildim goh, qoqildim goh onam. To'xtamadim man siz uchun, yengilmadim man siz uchun, ayting qanday dardingiz olay onam. Sizni rozi qildimmikan onam, dunyolardan to'ydimmikan onam. Baxtimga siz bo'ling amon, jannatim siz eng mehribon, rozi qilib olay jonim onam. Baxtimga siz bo'ling amon, jannatim siz eng mehribon, rozi qilib olay jonim onam. Sizni rozi qildimmikan onam, dunyolardan to'ydimmikan onam. Baxtimga siz bo'ling amon, jannatim siz eng mehribon, rozi qilib olay jonim onam.